Grija o'zi nima? Grija bu har bir umurtqani o'rtasida bo'ladigan disk. Ushbu disk umurtqalarning orasida siqilsa protruziya, shu siqilgan joydan уже migratsiya qilishi, ya'ni tashqi tomonga siljishi yoki oqib tushishi deyiladi. Buni grija deyiladi. Grijani paydo bo'lish asosiy sabablari. Birinchisi ortiqcha vaznga ega bo'lish. Ikkinchisi organizmda mikroelementlarni, ayniqsa kalsiy, vitamin D3 shunga o'xshagan va boshqa mikroelementlarning organizmda kam bo'lishi. Uchinchidan kam harakatli. To'rtinchidan baland joylardan sakrash. Beshinchidan har xil kutilmagan harakatlar, ya'ni to'g'ri turgan holatda o'ngga, chapga резкий движениялар deydi. Shunday harakatlarni qilish hamda yosh o'tgan sayin rivojlana boradi. Ayniqsa yoshi katta bo'lgan insonlarda grija tez rivojlana boshlaydi. 40-50 yoshdan keyin bu grijalar juda ham ko'p uchraydi. Grija qaysi kasb egalarida ko'proq uchraydi? Birinchisi tikuvchilarda. Ya'ni ular bir xil holatda o'tirib, egilib ishlashlari natijasida ularda bo'yin grijalar, ayniqsa geymerlarda ham, ya'ni hozirgi kunda kompyuter o'yin bilan shug'ullanadiganlarda hamda og'ir yuk ko'taradiganlarda, sartaroshlarda, ofislarda uzoq vaqt o'tirib ishlaydigan insonlarda ko'p kuzatiladi. Grijani oldini olish uchun nima qilish kerak? Birinchi navbatda stolda o'tirganda to'g'ri o'tirish kerak. Qadni to'g'ri ko'targan holatda o'tirish. Ortiqcha vaznlarni ko'tarishdan ehtiyot bo'lish kerak. Kutilmagan harakatlardan ehtiyot bo'lish kerak va tez-tez jismoniy harakatlar, mashqlarni bajarib turish tavsiya etiladi. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib, yuqorida aytgan kasb egalariga yuborib qo'ying.